Короче, mana. Hozir biz Bekmat o'ynatdik. Video o'chib qoldi, короче. Tushunasizlar endi. Mana mendan edi, mana birinchi ishtirokchini topdim, Humoyinni. Xafa bo'lish yo'q, Humoyin. Oy, kamera. Xo'p. Birinchi qolgan bolalar qidiramiz. Jo'nji. Ham qayerda? Kim edi? Qaysi bola? Ha. Mana, короче, yana ishtirokchilar bor, har to'rtta bor. Xo'p. Kim? Nima? Qarash kerak edi. Bilmam. Ye! Farruh, topildingiz. To'xtang, to'xtang. Ana ikkinchi ishtirokchi topildi. Bo'ldi. Farruh. Ketdik. Faqat ham bor bola. Yur. Olaman. Bor bola. Ya. Ana o'tir. Basharas ko'rindi, bo'ldi. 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 Topildi. Javob. Sana. Samandar ko'rdim tush. Samandar? Samardin. Samardin. Tush, keyin yana Javohirmi? Javob. Javohir tushing. Tush, Javohir. Tushmaydi. Da, javob bo'ldi, tushur ana. Ko'rinding kerakmi? Bo'ldi. Mana, короче, Ketyapmiz, bo'ldi. to'rtta ishtirokchi topildi. Bittasi tepadan tushyapti. Bittasi chuluq Ulug'bek degan. Asralik. Ko'rdim Humoyinni. Ulug'bek degan ishtirokchi qoldi bitta. Bilmadim. Hozir Ulug'bek. Ha? Короче, men tepichkadaman. Bu krossovkada, bu ham krossovkada, krossovkada, krossovkada Ulug'bek degan bolamiz ham krossovkada. Tapichka silayu bola bilasizlar. Men hamma narsada fleshman. Ashta ko'ringandek bo'ladi. Nima? Anada ko'rib qoldi. Xuddi anada ko'rib qo'ygan. O'yin tugagandan keyin yana o'yinlarimiz bor. Ha, qarang. Agar o'chirgan, hatto 10 talarga yig'ib bersanglar, keyingi o'yinga nima, keyingi o'yinni bemalol ko'rsataveramiz, qo'yaveramiz. Shuning uchun like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bo'pti, ketdik. Xo'p. Ketdik. Masalan, mana shu yerda bo'lishi mumkin. Ulug' yotib olgan bo'lishi mumkin. Ulug' yomon. Men ulug'ni ko'rdim. Sapsariq qayerda? Men padi, men orqamdan aloqaga qarab qochib ketdi. Qayerda Keyingi o'yin ekstremal bo'ladi. Keyingi o'yinda nima o'ynaymiz? Shuni kommentariyaga yozib qo'yinglar. Yozib ketinglar. Day, day, ket, ket. Ulug' masjidda bo'lishi kerak. Yaxshi qara. Hadi. Bu meni podyezdim. Bu meni podyezdим. Masjidda bo'lishi mumkin. Bu yashildaydi. Da yashingan joy yo'q, ketdi, ketdi. Men ketgan Ketdik. Aziz kim bilan ketdi? O'ziga emas. Короче, hozir o'sha faqatgina o'sha ulug' qolib bir kishi, bir kishi. Agar uni bitta bola qoldi-da, короче. Agar u juda ana to'g'ri kelyapti, Samarda Bu BNV, BNV. Agar bitta dona odam qolsa ham vashshe qiyin bo'lib ketadi. Shunga bitta odam shu qancha hamma yoqqa bekinib olsin. Qancha joy bor? Ket. Arkadan boshlaylik, u arkalarga ko'p bekin. Mana yerda joy ko'p. Arkaga o'tga yo'q, yotaman keyin deyapti bola. Shuncha mehnat qilgan loyihasi qo'yildi. Juda. Ana. Qani? Mana, aka kirib ketdi o'tni ichiga. Ana qimirlayapti. Kim qurbaqani bolasini ko'rmagan bo'lsa mana. Ana ketdi. Ko'rinyaptimi? Masalan, maslahatim qurbaqani bolasini bosmanglar. Chunki to'ylarda yomg'ir yog'adi degan ilm sirim, ilm sirim bor. Mana kichkina. Ha. Ana bo'lib qoladi, ichingga ana kirib qoladi. Nima? Короче, bo'pti. Ketamiz. O'ldirsin, o'ldirsin. Bu bilaman chuluq. Chuluq. Chuluq yomon u. Podolga tushib ketibdi. Podolni qaradik yo'q ekan. Men bilan yurgandi u. Podyezdga ham men bilan yurgandi. Keyin podolga tushdi, keyin qarasam yo'q edi. 5 minut bo'ldi. 10 minutdan ko'p. Samarda shuni ko'rib turgan edi lekin. Mana Farruh ham yuribdi. Ha, demak. Bizdan bittamiz. Ha, Ahror aka. Yo'q. Ulug'ni qidirib yuribmiz, ana Ahror aka. Hop. Ko'rdimmi? Kanal nomi. Kanalda De, maniki kanal nomi qo'ylar. Короче, mana kanalga olib qo'yinglar. Mana shu kanalga obuna bo'linglar va like bosinglar. Keyin Gentra hammasi katta bilan past chiziqcha fanati. Buni hammasi kichkinalar. Shu kanalga ham 500 mingta bo'lishi. Shunga kommentga yozib qo'ylar. 500 ta obunachi bo'lishim kerak. Yana anaqa bo'lishim kerak. Menga короче obuna bo'lib qo'yasizlar. Ana usti kun yugur. Uloq! Ana ko'rdim. Uloq! Uloq ko'zing ko'ryapsan, ko'zim Anna! Ko'zim o'tkir, tushunasan? Qarang, mana. Ko'zim o'tkir mana. Mana. Qaysi? Mana. Mana chiqib ketdim men. Короче, mana shu bolamiz yutdi. Bo'ldi, videomiz tugadi. Keyingi videolarda qaysi o'yinni yosh, qaysi o'yinni o'ynashimizni aytasizlar o'zinglar. Liboy o'yin. Любой o'yin aytinglar, o'ynab beramiz. Xo'p, mana yuribdi. Mana shu bola yutdi. Bu videoni ikkinchi qismini ham chiqazamiz, xohlasanglar. Real Madrid deb kommentga yozib ketasizlar. Bo'pti. Hala Madrid.